Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sizlarga pul bersam maylimi? Birdan 100 gacha yoqtirgan soningizni ayting. 22. 22 pul sizga, oling, oling. Sanang, xohlagan sanang, sanang, qo'limda telefon bor. Qaranglar, do'stlar, hozir opamizni homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, ushbu 20 million pul yutuqni beramiz. Agar oxirgi 10 ta videoda hadab ushlamasiga like bosgan bo'lsalar, 100 dollar beramiz. Hozir bizda ajoyib aksiya ketyapti. Kimga живой o'zbek obunachi kerak bo'ladigan bo'lsa, 50 mingmi? Живой obunachi kerak bo'ladigan bo'lsa, atiga 10 ming ta obunachi 250 ming so'm ko'paytirib beramiz. 50 ming pul yutuq, gap yo'q. Qarang, hozir sizda 20 million va 100 dollarlarni yutib olish imkoniyati bor. Uning uchun siz Temur Bratga, Temur Bratga homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, 20 million beramiz. Temur Bratga подписка, oxirgi 10 ta videodan hadab ushlasiga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz. 2 million obunachim bor. Maylimi ko'rsam? Instagram kirib bering. O'zingiz qarang. Menimcha. Do'stlar, qaranglar, sizlar ham o'rganib olsanglar bo'ladi nimalar qilish kerak. Temur Brat, Temur Bratga подписка bosmagan, Temur Bratga подписка bosib, mana sizlar ham подписка bosmaganlar, подписка bosinglar. Oxirgi 10 ta videoda хотя бы mana 1, 2, 3, mana 100 dollar yutgan bo'lardingiz. Do'stlar, sizlarda imkoniyat bor, sizlar shu narsalarni qilinglar. Men подписка bosgan homiylarim, shularga подписка bosganingizda 20 million pul yutug'ini sizniki bo'lgan bo'lardi. Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. O'yinim yoqdingmi uni? Charchamang. Vau, do'stlar, o'yinim to'g'risini desam o'zimga ham yoqadi, do'stlar. Sizlarga ham yoqadigan bo'lsa, shartlarni bajaringlar va mendan pul yutuqlarni yutib olinglar. Go.